Ma'lum ki 21 sentyabr kuni Vladimir Putin Rossiyada qisman safarbarlik e'lon qildi. Ukrainaga hujum qilganiga deyarli 7 oy bo'lgan bo'lsa-da, biror aytarli natijaga erisha olmagan rus armiyasi endi safini to'ldirish uchun zaxiradagilar va hattoki migrantlardan foydalanishni boshlagan. Safarbarlik e'lon qilinishi bilan rossiyaliklar darhol chet elga ketish uchun biletlar sotib olmoqda. Narxlar 10 barobargacha ko'tarilib ketgan. Ko'plab shaharlarda aholi urushga va safarbarlikka qarshi namoyishlarga chiqmoqda. Bu endi alohida mavzu. Biz bugün Rossiyada mehnat qilayotgan yurtdoshlarimizni urushga yollanish va uning oqibatlaridan ogohlantirmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining ma'lum qilishicha, Jinoyat kodeksining 154-moddasiga ko'ra yollanish, ya'ni nizolashayotgan davlatning fuqarosi yoki harbiy xizmatchisi hisoblanmagan shaxsning moddiy manfaatdorlik yoki boshqa biron bir shaxsiy manfaatni ko'zlab, o'ziga davlat hududida yoki uning tarafini olib qurolli to'qnashuvda yoxud harbiy harakatlarda qatnashishi uchun yollanishi 5 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Bundan tashqari Jinoyat kodeksining 154-1 moddasiga ko'ra O'zbekiston fuqarosi chet davlatlarning harbiy xizmatiga yoki shunga o'xshash boshqa organlarga xizmatga kirsa, 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari bilan, yollanishi esa 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Shu sababli chet mamlakatlarda bo'lib turgan hamyurtlarimizni harbiylashgan tuzilmalarga yollanmaslikka va harbiy harakatlarda ishtirok etmaslikka chaqirdi. Bundan tashqari Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ham chet eldagi yurtdoshlarimizdan Rossiya va Ukraina o'rtasidagi ziddiyatli hududlarga jalb qilish haqidagi da'vatlarga ergashmaslikni, ziddiyatli hududlarga bormaslikni va harbiy harakatlarda ishtirok etmaslikni so'ragan. O'zbekistonning Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasining ma'lum qilishicha, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi to'g'risidagi qonunga muvofiq O'zbekiston fuqarosi bo'lgan shaxs xorijiy davlatning fuqaroligiga tegishli deb e'tirof etilmaydi. Ya'ni siz urushga borsam Rossiya fuqarosi bo'lib olaman deb o'ylasangiz ham, O'zbekiston fuqaroligidan chiqarib yuborilmaguningizcha javobgarlikka tortilishingiz mumkin. Shu bois elchixona yollanish jinoyatini sodir etganligi to'g'risida xolis ma'lumotlar mavjud bo'lgan barcha shaxslar istisnosiz jinoiy javobgarlikka tortilish haqida ogohlantirdi. Bundan tashqari O'zbekiston elchixonasi fuqarolarni da'vatlarga berilmaslikka chaqirgan. Ichki ishlar vaziri matbuot kotibi Shohruh G'iyosovning sahifasida e'lon qilingan videoda O'zbekiston fuqarosi chet davlatdagi urushga qatnashsa nima bo'ladi degan savolga qiziq javob berilgan. Xorijiy davlatlardagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agar siz urushga borsangiz, yo yarador bo'lasiz, yo halok bo'lasiz. Agar omon qaytsangiz, sizga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atiladi. Javob biroz kulgulidir, lekin achchiq haqiqat shu. Xo'sh, agar xorijdagi yurtdoshlarimiz majburlikdan shu holatga tushib qolsa nima qilish kerak? Ijtimoiy tarmoqlarda qamoqdagi migrantlarni majburiy urushga olib ketilayotgani, harbiy bilet so'rashayotgani yoki ularni urushga borishga qo'rqitib da'vat qilinayotgani haqida ko'plab xabarlar tarqalyapti. Moskvada faoliyat olib borayotgan yurist Zarnigor Omonullayevaga ko'ra, bunday vaziyatda fuqarolar zudlik bilan O'zbekiston elchixonasi, konsulxonasi va jamoatchilikdan hamda jurnalist va blogerlardan yordam so'rash kerak. Qancha ko'p joyda majburlashayotganini, tekshirishayotganini gapirsangiz shuncha yaxshi. Foydangizga tezroq hal bo'ladi deydi yurist. Zarnigor Omonullayevaning fikricha, ayrim shaxslar urushga chaqiruvlarni ma'qullab chiqishiga tayyor turish kerak. Hamda harbiy chaqiruv va tekshiruvlarga qarshi kurashish uchun Rossiya bo'ylab call center tuzish kerak bo'ladi. Bundan tashqari harbiylikka majburlanayotganlarning huquqiy himoyasi bilan shug'ullanadigan operativ ishchi guruh shakllantirilishi kerak. Ushbu guruh majburlanayotganlarga zudlik bilan amaliy huquqiy yordam berib qutqarib qoladi. Yuristning fikricha, agar yollanayotganlarga e'tiborsizlik davom etaversa, ertaga O'zbekiston hukumati Rossiya va Ukraina urushi veteranlariga ijtimoiy yordam va pensiyalar berish bilan shug'ullanishga majbur bo'lishi mumkin. Bu borada Tashqi ishlar vazirligi va O'zbekistonning diplomatik muassasalaridan ham faollik kutib qolamiz. Ha, aytgancha Sergey Shoygu kecha aytgan 300 ming kishini safarbar qilish doirasida Rossiya oxirgi 10 yilda fuqarolikka qabul qilingan Markaziy Osiyoliklarni ham harbiy xizmatga chaqirishga doir qonun loyihasini tayyorlamoqda. Agar bu qonun qabul qilinsa, urushga borishga rozi bo'lmaganlarni oila a'zolari bilan Rossiya fuqaroligidan mahrum qilinishi ko'zda tutilmoqda. Hurmatli hamyurtlarimiz, o'zingizni ehtiyot qiling, qonunlarga rioya qiling va kun o'z bilan voqealar rivojini kuzatib boring.